Nurobod tumani Nurdun mahallasi ahlini ko'p yillardan buyon bir muammo qiynab keladi. Ularning dardini eshitmagan tuman mas'ullari, xatlari bormagan idorasi qolmagan deyishmoqda. 2 yildan beri dasturga kiritamiz, umuman bizlarni chiqarib tashlayapti. Men borib hokimiyat mutasaddilariga necha marta bo'lsa ham aytganman, hammasini aytganman. Obla universitetga ham chiqqanman, u yoqqa ham chiqqanman, lekin ularda anovi yo'q. Dasturga kiritib borsam, nima dedik deb aytadi. Sizlarga deydi, keyin qilib beramiz deydi, olib tashlaydi. Olib tashlagandan keyin aytadi, mana aka deydi, 11 ta stolba berdim deydi, 1.5 kilometr sim berdim deydi. Qishloqni u ichidan bu ichigacha 3 kilometr o'zi. 3 kilometr. 11 ta stolba nima bo'ladi? Hatto maktab stadioni ustidan o'tgan katta kuchlanishdagi elektr simlari ham anchadan buyon ta'mirlanmagan shekilli, shamol bo'lib qor yog'sa uzilib ketar ekan. Maktab stadionimizda ustidan o'tgan katta trassa. Shu yil bahorda 4-5 marta tushib yonib ketdi-la, olama bo'lib turibdi. 6-7 yildan yong'in chiqib, tuproq yondi daje. Qishlog'imizda u ichiga borsangiz, xuddi sham chiroqda ham yonmaydi-da lampochkalarimiz. Bol sim yog'ochlarimiz ostida nevaralarimiz o'ynayib qo'rqib turamiz. Sal shamol bo'lsa, og'nab ketyapti stolbolar. Monterlar kelib turib, stolboga chiqishga qo'rqyapti. Tuk yo'q bo'lsa, bir oylab yo'q bo'ladi. Umuman hech kim kiymaydi ham, hech kim xabar ham olmaydi, hech narsa demaydi. Suhbatdoshlarimizning aytishicha, simyog'och eskirib ketgani bois, hatto mutaxassis ham ta'mirlashdan hadiksirar ekan. Qita 80% ana shunaqa bo'lganda, 80%. Shu yerda hozir chirib tomon bo'lgan elektriklar olib kelamiz, elektriklar chiqmaydi, qo'rqyaptidan. Chiqmayapti, qishki kuni toza uni olib qo'ygan. Xalqqa xizmat qilish vazifasi yuklatilgan mas'ullar bu mahallada istiqomat qiluvchi fuqarolar tashvishini aritish uchun tayyor ekanligini ta'kidladi. 2660 bo'yicha dasturga kirgan, o'tgan yili noyabrda kiritildik, tasdiqlangan 58 qarorga kiritildi prezidentimizga. Obod qishloq obod mahalla dasturi bo'yicha. Bu endi hammasi ishni 1 oktyabrgacha tugatmoqchimiz. Hozir bizlar yo'nalish bo'yicha qilib kelyapmiz, asosan tog' zonada bo'yichib kelyapmiz-da birinchi. Tog' zonasi og'irdan boshlamasa yengilni qilmayapti, og'irdan qilib kelyapti. Bu bo'ladimiz, bir oyda emas, bir yarim oyda emas, bergan kelamiz. O'sha nechta simyog'och, nechilik transformator ajratilgan o'sha mahallaga? Bitta transformator ajratilgan, 1 km 200 liniyasi bor. Shu 1 km 200 liniya bo'lsa, 22 ta simyog'och bor. 22 ta simyog'och, nechilik transformator? 100lik. Liniyani o'zgartiramiz, maktab oldidan o'tib ketgan-ku. Shu maktabdan tashqariga chiqaramiz. Bu tomondan olib. Simyog'ochlar 69-yil qurilgan, sobiq ittifoq payti. Shundan beri ta'mir talab bo'lib qolgan, ta'mirga muhtoj. Almashmagan, remont bo'lmagan. Transformatorimizni ham keyin 69-yil qurilgan, 60lik turibdi. Qishlog'imizda 150 xo'jalikdan ziyod. Ta'mir talab yetmayapti kichi. Aytilgan gap otilgan o'q. Va'da berildimi, demak, amaliy harakatlar ham tez orada boshlanadi va aholining yana bir muammosiga barham beriladi. Nurobod tumani Sho'rcha qishlog'ida 52 yil oldin o'rnatilgan simyog'ochlar simlarga, simlar esa simyog'ochlarga suyangan holda mas'ullarni e'tiborini kutmoqda. Bu kunchingizni orqali Bahodir Shafiyev, Samarqand.